Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddildo Shobingi deb sotiladigan manaqa shved paroda xonajilarimiz bor, tozalaridan deganlarga kuchlilaridan. Aha, ichkarida yana mollarimiz ham bor, ikkita sigirimiz, ikkita xonajilimiz, keyin ichkarida buzoqlarimiz bor. Ibrohimlar firmasi ekamiz, xormi Ibrohim. Shularni ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 11-dekabr 2023 yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Ko'rib turgan nomlarini oxirida ozak aytib o'tdilar. Sut ko'psiga deganlar bunaqa nemis parodan sut ko'pidan, keyin bunaqa o'zimizning mesniy olib parodalardan sut ko'pidan janob yoz tashqariga chiqdi, shuni so'qityapti. Bunaqa kecha tuqqan, keyin bunaqa kuchlilaridan deganlarga unajini o'ta ham dahshat. Bu sigirdan kerak bo'lsa katta ekan ama o'ta ham kuchli. Qaysimizdan boshlaymiz Ibrohim xonim? Siz aytganingizdek. Ash kattadan boshlaylik. Ash katta o'zi o'ta ham boshqacha ekan janob. Katta ish qog'ozlariga o'ta ham bu gumoni bor-a? 3 oylik gumon. Lekin tekshirib ko'rilgan yo'q. Yo'q, endi qo'l sasa bo'lmaydi, bo'lib xunachi narsa. Xunachi sasa bo'lmaydi. 3 oy o'tib qoldi dedi-da. Aha. Alkoyni ko'rgan ham yo'q. 3 oyga o'sha 3 oylik atrofida qo'yilgan bo'lgan, qo'yilganligi aniq-ku, lekin qochganligi aniq emas, tekshirib ko'rilmadi, lekin savatski. Orqadan, ha, toza savatski orqadan yayilib, tayyor sotkalari ham ko'rinib qolgan. U hali bo'g'ozda ko'proq gumoni bor-a? Ha. Ko'proq gumoni bo'g'ozga bormi? Gumon katta mol janob. O'ta ham tiniq lekin. Rangi ham toza ekan molni janavarda. 35 ta sut bergan. Mana shu molni narsa. Rasa yuvoshdan. Bo'g'oz kuragi bormikin? Bilmadim, ko'rmadim. Ko'rish kerak-da, ko'rib bo'larmikin bu katta-yu. Ha, eplansa ko'ralamiz qani. Bu katta degani eplansa bo'lsa kerak. Endi chiqardi. Kuragi kurak ha. Kuragi ikkita ekan ko'rdinglar mana. Kuragi kuragidan. Olma katta mol, ishqovozlarga o'ta ham katta, sifati zo'r. Firmaga ham, zotga ham deganlarga yoqadigan darajada bo'ydorligi bo'ydor. Endi 35 ta bergan. Bu toza savatski. Toza savatski rangini ham ko'rsatishlar jonivor. O'zi ham yurishi ham kattaligi ham, kuchliligi ham kuchli jonivor. Ayoq qo'lini baqvatligini qarang bo'lmaydi. Kuchli mol lekin tashab qo'ysa, o'ta ham tinoq mol lekin jonivor. Endi qochib qolgan bo'lsa zo'r. Qochmagan bo'lsa qo'yib olinadi. Yeb etishi sanoqligida ayb yo'q. Yo'q. Nuqson yo'q-a? Ayb yo'q. Ha, ayb yo'q-a? Puli necha pul endi Ibrohim? Popishtirib aytdi. Yaqinroq bo'ladigan qilib aytaveraylik. 25 ta yapti aka. Kam bor? Kam bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. O'zbekiston bo'ylab kelishlardi. O'zbekiston bo'ylab kelishadi. Qirg'izistonga ham kelishadi dastavkasini. Kelishilsa O'zbekiston bilan Qirg'izistonga ham iloji bor, kelishilgan oldi. Vodiy bo'ylab aytilgan naqd ichida. Sal kamroq qilib aytish iloji bormi yana? O'zi yomon aytmadim aka. Endi iloji bo'lsa. Bu mol hozir Nincha yana sopasa 40 million ham yo'q, o'zlar bilan. Ammo katta mol, o'ta ham tiniq ekan, kattaligi katta. Xulosa 25 million so'm kam bor. Lekin bo'yi baland, bo'yi 1.45 dan oshiqqa o'xshayapti. Bo'yi balandligi baland, sifati ham zo'r, kuchliligi ham. Keyin qizig'i xunaji. Xulosa birinchisini tug'adi, rangi. Rangi ham tozasidan deganlarga endi bu firmaga rasa aytsa kerak, kuchli bo'lib ketadi. Yana ham o'tsadi bu jonivor. Orqalari kengligini ko'rsatishlar. O'ta ham katta mol, yirik mol lekin jonivor. Telefon qilasizlar. Xullas, ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'sini telefon so'rasizlar. Oldidan ham nima sotib qo'yganda, qani? Sotib beradigan mol. Ha, janoblar, katta mol lekin. Lekin yuvosh, mazza qilib sotadi ekan. Xonajim bo'lib turib shunchalik yirik ekan, yirilik lekin anchimcha o'nash ketdi. Ikkita tutib bir tonadan oshib ketadi. Shunaqa katta bo'lib ketadi lekin. Agarda firmaga yemish zo'r joyga borsa, mashu suv so'rsa kerak bu janob. Zo'r suyapti ekan lekin. O'zi milahshat. Chandiri ham zo'r ekan. Telefon qilasiz, arzon qilib. O'z choti ham keng, keyin uzunligi ham uzun. O, unaqa ekan uzunligi chotini. Arzon qilib beriladi. Jonivor, kuchli mol ekan. Siz ma'lumotlar yetarli bo'ldi, endi kirib qo'yilaveradi ichkariga. Tashqari ozgina sovuqlik qilyapti, to'g'risi. Soqotish bo'lmasin, jonivor. Yirik mol. Endi hozirgi xonajining sakichinrog'i, shaqa yo'g'idan. Bu germanskiy deildi. Ha, germanskiy. Germanskiy. Avstriyskiy. Avstriyskiy. Yenasi qonidagi ham birinchi tug'ishdi bolasi. Qonidagi ham variantdagi bunaqa chiroqli xonajilardan bu 1 yosh bo'ldimi-ki? Yo'q, 10 oylik. 10 oylik xonajilar qo'yilmagan emas. Firmadan olib chiqqan, o'z bilasiz. 10 oylik, 10 oy bo'ldi tug'ilgan ekan. Degani? 10 oylik bo'lgan, endi qo'yilmagandi. Bu hali qo'yishga bor. Xonajilar endi ishqovozlariga 14 oylik bo'lganda qo'ysa, bo'laveradi. Endi esa 350 dan oshish kerak-da. Qo'y qo'yish. 350 dan oshish kerak. 300 kiloni yab yadi-da. Ashib 1-2 oy, 3 oy. Ashib yoki
köprü o bak köprü koysalar yani bulurdu. Lakin sıfatı zor erken rengi yemin akıtına kadar canı vardı. Görünüşe zor. Boya hazır. Bir gün 5 çıkadı. İşte bir gün 5 litre oldu. İşte bir 30'a yakın rok. Bir gün 5 tane bilen gibi bir 30 litre oldu. Çendirliyim oğlu şimdi. Yeyi bir içi son. Sonra bir gün. Sonra bir gün. Sonra bir gün. Sonra bir gün. 30 tane tepesi de süper diyorsun sigedi bolası doğrularsa bu yan şuna kadar çıkar ayak kolu ayak kolu başlarda koçkenin 36 litre kimi basıyor ha cidden bu cidden cidden 3 litre oylar şuna kadar geliyordu şimdi bunlar doğrularsa koyu basılar sigeri basa başka mal bunlar lakin mal turşu yani bak bak hali o gerdanını görseler mal parodasını köpe özü gerdanlığı bulardı tozalar no. Yani var ya sıfatı zor iken yürüştürüşü zor görünüşü hem gap yok. Mazaklı bakı bir soğuk sigir kısayın soğuk bir çadıyon sigir buladı. Yeğe bir içi salonlu giden ayıp yok ha? Evet. Nuksan yok. Sigirin 35 kere meyvesi girer. Ha, kat top götse vermedi ama. Pulun hiç bilindi yakın rock kulübü etin. Bula diyen kulübü. Yakın kulübü etin. Yakın rock kulübü. Öntür yarım. Kim bu? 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 Ayya da hozir 2 kilo xunajini juplab olamansiz chi, qayerga chiqib beriladi? Eng narxini kelsa aytyapman, 40 tangacha. Yo'q, shu narxlar ichida doshingda iloji bormi? 2 kilosi. Ha, bor. 2 kilosi. Juplab olaman deganing doshingda iloji bor, donaga vodiy bo'ylab ichida bor. Telefon qilasizlar, narxini kelish. Nimalarni ko'rsatib beraman? Ha, bol. Bayliqqa tushmaganda ular. Ha, bayliqqa tushmagan. Bayliqqa tushdi. Chandirli. Ha, chandirli, molli tagi zo'r. Chandirli yetib olsalar yaxshingda sut beradi lekin haligi o'rta moldan ko'ra aniq birinchisini ham ko'proq bersa kerak. Sutni yaxshingda berib qo'ysa kerak janoblar. Xulosa, telefon qilib olasizlar, arzon qilib mana yurishtirishlarni ko'rib oldinglar. Arzon qilib beriladi. Shved shxozlarga ozgina kichinroq endi bu. Endi bu avstrisk ekan. Buni ham ma'lumot yetarli bo'ldi. Telefon qilib olasizlar, yurishtirishini yaxshilab ko'rib olsak. Mon polvonli. Polvonli ham polvon ekan janoblar. Sütü köp sigir olaman deganlarga mesni sigir özümüz Toshkent paradolarini lekin yetib oshib bana. Bu ne qachon tug'di bu? Kecha erta bilan. Ko'p so'ramaydi. O'g'il sutdi mas. O'g'il sog'liyapti. Kecha erta bilan bugun mana bir sutkadan o'tibdi-da. Bir sutkadan o'tibdi-da. Ha, bir sutka. Nima o'tibdi mana? Bir kunlik bo'lsa-da, bolasi ham ko'pansin. Bolasi xonasi. O'xshab sutga yaradigan. Xolasi sut ko'pidan deganlar bolasi qorayib ketadi. Keyin narsa ola paroda. Oma yetib oshib bana. Sizni ko'rib qolamiz. 3-sini tug'di. Şey yaxshi katta katta ekan. Katta katta yaxshi ekan shu. Kuragi 8 kurak, ko'rdinglar? To'rlasi bir xilda chiqyapti, chiqadi. Ona sutni ham yaxshi beradigan. O'zi yetib olsa ham mana, lekin yurishtirishni ko'p tushdilar. Kecha tuqqa 20 ta bergan ekan. O'zim sog'magan, sog'amiz bu hozirgida. Endi bunisida xudo xolasa yana ham ko'p berar. 2 mahal, 3 mahal u sutini sog'ayapti. O'g'zi qancha sog'layapti? Ha, o'sha yimataga tortyaptimi, o'xshayaptimi? Beradi unga. Ha, beradi. Ishlar qaytgandan keyin beradi. Beradi. Bir hafta 10 kunda to'liq beradi. Endi hozir yemishdicha pasatirman turish kerak. Men ishlar zo'r janoblar. Ya, atalarni kamroq berib turish kerak hozir shu kunlarda. Endi ozgina yemay tursa. Ishlar qaytib olgandan keyin keyin beriladi, to'g'rimi? Ha. Yebiz salonida ayb yo'q. Ayb yo'q. Ustalar bir to'lasidan chiqadi. Bitchida ayaq qo'lida to'rayan ishlashiga javob. Javob, ha? Ustiga qo'li. Egasi 20 marta bergan degan. O'zi yelan ko'rgan odaman biladi. Biladi, yelindorlik o'zi biladi. 15 ta sut beradigan molni yelan hayotda bunoqa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Eng qizig'i hozir sog'olib turilgan paytda bo'lsa bu. Ha. Sog'olgan bugun ertamdan sog'oldim hozir. Ertamdan sog'olgan. Sog'olgan. Hali yelan ishig'i bor-a, endi ishlari ozgina qaytib olgandan keyin osmon sutga kiradi. Xulosa 20 tadan oshib bersa, endi 20 ta bersangiz aslida kam sut emas. Bo'yi ham chiqadi 130 bilan 130 dan oshiroq chiqsa kerak. Oshiroq bo'lsa kerak ozgina. Lekin yetib oshib baland ekan. Bolasi. Oyga odam ham mazza qiladi. Bolasi ham chiroqliroq xunajim beribdi. Mol yiriklik, yo'g'on, tapalaq mol janoblar. Pulini ichib pulini yaqinroq qilib ayting, bo'ladigan qilib. Bu ne? Dastlab sotish bulan yog'ilib aytay. 23 million aka. 23 million. 23 million. Dastlabkasi vodiy bo'ylab. Dastlabkasi vodiy bo'ylab. Shuni toshingga iloji bormi? Shuni bitta o'ziga. Yo'q, kirasman topib ketdi. Toshingga ham dastlabkasi bor deb 26 27 tasam bo'ladi. Ha. Va komitetingizga yozishadi. 23 kamini kelishlarda. Arzonimiz 1.5 millionga boradi. Bo'laveradi. Kamini kelishlarda. Dastlabkasini xudo xolasa tanishtirish qilib. Qirg'izistonga ham qidiraman. Pulini kelsa bo'ldi.
kelishilsa bo'ldi, kelishilsa bo'ldi. Telefon qila olasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib, kelishtirib qo'yib beriladi. Dastlabkasi bilan ham, qayerdasizlar ham. Endi sizlar o'zlaringiz topolmagan narxlarda bu bo'lar topib berishim mumkin, arzonroq, yo'l kiradi. Topib berishim mumkin, yo'l kiradi. Iloji boricha arzonroq qilib, joint borish shart qilinadi. Eslamoyingiz yerda borsin. Telefon qila olasizlar 23 million so'm, bolasi xonajon, yonidagisi 3-uchinchisi, xudo xolasa tishini ko'rdinglar, 8 kurak. Katta katta tishlari, e'tiborli lekin mol yiri, yaxshi odam baqqan lekin mol e'tiborli zo'r lekin. Sifati ham zo'r. Arzon qilib bellar. Endi oxiriga sigirimiz. Nemis ha bu? Nemis. Nemis paroda deganlarga sut keshlayman deganlarga kuragi 6 ta ekan. 6 ta. 8-inchisi yo'q. Ikkinchi bola. Bolasi nima ovoz? Bola nima ovoz? Nechi kunlik bo'ldi bu? 10 kun avvalda bo'ldi. Buza rasa dadini oldida. 10 kunlik atrofida bolasi nima ovoz? 10 kunlik. 10 kunlik ovoz bo'lar ekan ayiq qo'li. Bu g'ashti emas, nemis paroda deyiladi. Bular ham go'shtga, ham sutga deyiladi, shunaqa. Ham go'sht bilan sut bilan yo'nalish bo'yicha kuchli hisoblanadi. Bunaqa molni o'zi apparatda sog'lab bilasiz-da. Mana. Qo'lda bemalol sog'lab olasiz. Ko'p sog'lamang, ko'p sog'lamang. Ko'roq yalani ishlaydi, xolasi sog'ib ko'rsataman. Yo'q, endi ishlasa bo'ldi, muhimoch. Paqirga sog'ishimiz kerak edi-da. Bo'laveradi. Nechta sog'layapti? Hozir 23 ta, 24 ta chiqarib chiqdi. Chiqdi, 10 kun bo'lgan bo'lsa. Agar endi bizda atalar sharoit bo'lmayapti. Atalar berib bo'lsa, nima 30 ta qadar beradi. Hozir dadil baqilmasdan shu 22 ta. Silyos kepayda turibdi, kunjara ham yegan yo'q. Endi atalasini vaqtida berib tursa, bu mollar sutda ham haqiqatda xudo xolasa bersa kerak. Bo'yi buniki ham baland. Shu 1.45 ta atrofida chiqadi. Yondagi bolasi ikkinchisi 10 kunlik bo'lgan bolasi novoz. Yelin dolligini ko'rib tursa, yelin dolligi ham kuchli. Pechati O'zbekistondagi. Sirg'asi pechati O'zbekistondagi. Kelgan bo'lishi ham mumkin, o'zimiz tug'ilgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, o'zi kelgan. Kelganmi? O'zimiz sirg'ani taqib. Ha, kelgan. Chetdan kelgan variantdagi, lekin yoshi ham. Yoshi ham yosh ekan, qiziqi. Yonidagi ikkinchisi bo'lsa, xolasi anchalar sutni beraveradi ham, bolani ham beraveradi. Yurishtirishi zo'r. Molni yeb ichishi sanonligida ayb yo'q, ha? Ha, ayb yo'q. Ayb yo'q. Nuqson yo'q. Yana ayaq qo'liga javob. Javob beriladi. Endi xolasi bolasidagi kelib ko'raman deganlarga hammasiga xolasi lakasa tashib beraveradi. Lakasa tashabilla. Lakasa tashabillaradi. Kelib ko'rasizlar. Doim shunaqa zotlar mollar bo'ladi. Shved deysizlar. Sementalam bor. Sementalam bor degan. Kilona bag'idan chiqaryapmiz. Bo'g'oz. Aha. Ishqovozlariga. So'raganlar kelaveradi. Kelaveradi. Rasmlar tashabillaradi. Pulini nechi pul endi buni arzonroq qilib ayting bo'ladigan qilib. 30 ming. Kam bu. Yana kam bor deb aytishdilarmi? Kamini kelishlarmi? Kamini kelish. 30 million so'm kam bor. Bolasi nima ovoz? 23 litr, 24 litr sog'layapti deydilar. Xudo xolasa atalar ham bo'lsa, zavod atalasinimi? Shu. Atalar bo'lsa 30 ta beradi. Xudo xolasa ko'payadi. Arzon qilib beriladi, telefon qila olasizlar. Xolasa ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Sigir deganlar ikkita katta sigirimiz, suti ko'plardan. Shved xunajin deganlarga ikkita xunajin. Doim shunaqa sigirlar bo'ladi, xunajinlar ham bo'ladi. Axtarganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'ryaptilarga ham xudo xolasa bo'lib turadi. Bo'zal, yakishni bo'zalar ham bora. İçkide görsem dur lan. İçkide, he yapıp çıkalımız he. Hep görüp öyleyim bu malumatı benim için yürütüşlerim ki ruh olduk. Yürütüşler derdel, yürütüşler. Dolayısıyla ayak kolu sağlamak ki. Okurada bana bu zorlarımız var. İki arasın hunacın ne? İki oran hunacın. Hunacın. Bunlar neçe oluyor hunacın ne? Burası iki alayım olsa 50 küllü. Neresi 50 küllü mü? Kattı mal bulasın kendi var. Bu geliştirdi bulasın. Neresi? Nargisi gel. Bunu size geliştin nargisi özümüzü mesni ha? Nargisi mesni. Bunu size geliştin. Geliştin de 50 günlük bu gen bu seyem o mesinden göre kettir o. Yaş kişinin bu seyem. Yeni bir şey sana alın gidiyor bir yok ha? Hayır canım ama şey de köşe veremem. Bunlar yine otu yoradı. Su çarpmasa bunlar. Bu ne otu ya? Otu. Silios. Yoradı. Vali silios yok adam poğaça veren sonra veren öyle bir şey yoradı. Yoradı. Ama ayak kolu. Ko'p tuslar sifatlari jonivorlarda ozgina parvarish qilinsa ancha chiroyli bo'ladi yana ham. Oyoq qo'l uzunligi uzun. Katta bo'lsa katta bo'ladi. Tez katta bo'ladi. O'g'alishdinlar ham katta mol bo'ladi. O'ta ham to'g'risi shu 1.40 da atrofida bo'ladi. Kamida bo'lsa 1.50, 1.60 bo'lib ketaveradi. Bemal o'tiveradi. 2 oylik atrofidagi bunisi nargisi 50 kilo atrofidagi xunajin. Bulari jupiga aytilarmi donagami? Donaga yopishtirmay turadi. Aytaver. O'stiryani. Aha. Bunisi 3200. Kam bor. Kam bor. Jichada. Juplab olganga nechta pul bo'ladi? 7 da 7 7 kam bor desa bo'ladimi? 7 bo'ladi. 7 kam bor desa bo'ladimi? Ha, yo'q. Ha. 7.5 kam bor. 7.5 o'zi. Kam bor? 7.5 jupiga donaga 4.5 u 3200 kam bor.
Dastakasi donaga vodiy bo'lib bormi ichida? Naqd ichida? Yo'q, kelishlar. Yo'q, kelishlar da bularga. Endi bularga juda ko'p bo'lmaydi. Kelishilsa, ikkalasi lekin iloji bor. İkilasini olaman degenge, juplab olaman degenge, dastavkalari vodiy bo'ylab bor. Telefon qilasizlar, mana ma'lumotlar endi hammasini ketarli bo'ldi. Kam ko'sini telefon qilasizlar, yosh xunajin, bunaqa ko'chat xunajin yoki shved tozalaridan, kuchlilaridan, sigirdan, zo'llaridan deganlarga, axtarganlarga videoni podrezda qilib qo'ysalar, yordam bo'ladi. Keyinroq ko'ryaptilarga ham bo'lib turadi shunaqalar. Kichinda katta doim bo'ladi. Qiziqqanlarga telefon nomerda ayting. 95'li 013 44 66 94 İkinci nömer 94'li 703 40 04. Telegram, WhatsApp var ikilasi? 150 de var. Körüp durgen nomerler ayeti butildi. Telefon kısan eylem Telegram'da şu 40 04 aşın yoksa eylem cevap eylem. Bizi kolla kuvvetle durgenler geç. Çünkü lekette gönü rahmet edip olağımız. Hemen çorbası yollağı barak ebilsin. Rahmet, sağ ol, selamet ol. Oxirgida molimiz ham bor. Mesni o'zimiz bog'ozlarda, mi? Qirg'izistonda moliga o'xshaydi ekan. Rangi bu necha oylik bog'ozmi? Bu aka 8 oydan o'tgan. Necha sin tug'adi? 3-sin. 3-sin tug'adi. 3-sin tug'adi, 8 oydan o'tgan bog'oz. To'g'risi oy kirib qopdi-da. Yelin solish endi boshlaydi ekan. Bu endi 1.25 atrofi chiqadi, g'on. Yapaloqligi, tapaloqligi yaxshi ekan jonivorda. Yeb ichishi salonlikda ayb yo'q. Ayb yo'q. Yelinlari, oyoq qo'li yeb ichishi. Hamma joyda, ha? Joyda. Kuragi necha kurak ekan buni? Kuragi necha kurak? 8 ta. Kuragi 8 ta. Yebish saloniga joyda 8 odam o'tgan bo'g'oz. Nihoyasi polvonligi polvon ekan. Puli necha pul? 15 ta. 15 million. Kamini kelishlarda? Kamini kelishadi. 15 million so'm kam bor. Nihoyasi arzon qilib beriladi, yurtishini. Mana telefon qilasizlar, qiziqqanlar oting nomerlarga aloqasizlar, ular ham yo'lda qilib, hozirgi mollarga juplab olsangiz ham iloji bor kelishtirib arzon qilib olib beringlar donaga desalar ham. Vodiy bo'lib dastavkasi bor? Vodiy bo'lib dastavkasi bunda ham bor. Dastavkasi bor vodiy bo'lib. Aloqa qilib qo'yasizlar endi. Ma'lumotlar hammasini yetarli bo'ldi. Kelib ko'raman deganlarga shunaqa har xil mollar doim bo'ladi. Kelaverasizlar doim. Yaxshi mollarman deganlarga kelib tanlab ketaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alo.